gökte ziya ıstab semalarga uçradım. Adem deşti balalarga fanalarga uçradım. Balalarga fanalarga uçradım. Hoşal arzu hoşal dilek küyün taza tutrak yürek. Surat bölek sirat bölek simalarga uçradım. Sirat bölek simalarga uçradım. Mende bitta latifa bor, eshitasanmi? Men bu latifani bir konsert dasturida eshitganman. Qiziq latifa. Hozir mazza qilib kulasan. Xullas, bir kuni 4 ta millat ayollari bir joyga yig'ilib qolishibdi, gaplashib. Birinchi bo'lib amerikalik ayol gap boshlabdi. Men New Yorkga kelin bo'lib tushdim. Birinchi kundanoq erimga shunday dedim. John, men uy ishlarini qilmayman. Men bu uyga kelin bo'lib tushdim. Chora emas debdi. Qolgan ayollar keyin nima bo'ldi deb so'rashibdi. Shu bilan erimni bir hafta ko'rmadim debdi. Keyinchi deb so'rashibdi. Bir haftadan keyin erim qop-qora bir xabash ayolni yetaklab keldi debdi. Hozir esa uy yumushlarini o'sha qop-qora xotin qilyapti. Men esa qo'limni soğuk suyga ham urmayapman debdi. Undan keyin bir yaponiyalik ayol gap boshlabdi. Men Tokyo degan shaharga turmushga chiqdim. To'ydan keyin erimga. Hokusirosa. Men bu uyga kelin bo'lib tushdim. Chora emas, uy yumushlarini qilyman dedim. Keyinchi deb so'rashibdi. Shundan keyin erimni 20 kun ko'rmadim debdi. Ayollar keyinchi deb so'rashibdi. 20 kundan keyin erim uyimizga bir robot yasab olib keldi debdi. Hozir uy ishlarini o'sha robot qilyapti. Men esa qo'limdan sovuq suv urmayapman debdi. Va nihoyat o'zbek ayol gap boshlabdi. Men Toshkent degan shaharga kelin bo'lib tushdim va to'yning ertasiga Absamat aka jon. Absamat aka jon degan. Men to'ydan keyin uy ishlarini qilmayman. Men bu uyga chora emas. Kelin bo'lib tushdim debdi. Keyinchi deb so'rashibdi. Shundan keyin erimni 20 kun ko'rmadim debdi. Ayollar keyinchi deb so'rashibdi. Juda ham qiziqishibdi, ya'ni boshqa millat ayollari. O'zbek ayoli ularga shunday deb javob beribdi. Shu gaplarni gapirganidan keyin oradan 21 kun o'tib, ayolni chap ko'zi sal-sal ko'ra boshlabdi. Chunki uni eri ayolni ko'ziga, ya'ni o'zbek ayolini yaxshirab musht tushirgan ekan. Marras. Nima Mahmud nima qilding?
Sen xavotir olma. Bu o'zimizning hisob-kitoblarimiz, eski muammolarimiz. A hozir qayerga ketyapmiz? Qassob oldiga. Unga aytadigan gaplarim bor. Qassob bizni chaqirgan ekan. Qassob kutyapti sizlarni ichkarida. Mashinaning orqasida ikkita sherigin o'tiribdi. Tushirib olarsan. Ya Mahmud, yaxshimisan? Ishonchingizni yo'qotadigan nima ish qildim? Men sendan juda xafaman. Sababini bilsak bo'ladimi? Bu bola kim? Bemalol gapiravering. Bu meni do'stim. Ishonmagin do'stingga somon tiqar postingga deyishgan, bilasanmi? Bemalol gapiravering. Men unga ishonaman. Bozordagilar sendan ancha norozi, Mahmud. Tarozidan urib qo'yotganmisan? Ey, bo'lmagan gap. Bitta odamdan eshitsam mayli deya ishonmasdim. Lekin ko'pchilik sendan norozi bo'lyapti. Ichimizda kalamush bor. Men ham uni kimligini bilish harakatida yuraman. Ishqilib o'sha kalamush o'zing emasmisan? Ey qassob. Og'zingizga qarab gapiring. To'g'ri, yoshingiz katta. Lekin hamma yosh kattalar ham hurmatga loyiq emas. Hamma hurmatga sazovorlarni ham yoshlari katta emas. Meni o'ldirish uchun qurbon berish yo odam jo'natish ham shart emas. Kedi siz korkmazsan gelaveraman. Jasurligingga doim tan berganman uka. Agar meni kalamush deb hisoblasangiz, qattiq adashasiz. Shu kungacha hech kimni tarozidan aldamaganman. Bundan keyin ham aldamayman. Sen bilan ancha yillardan bir-biriga ishlaymiz, ha? Sen bilan xuddi bir oiladek bo'lib qolganmiz. Oilaning sirlari begonalarning oldida gapirilmaydi.
Shahzod begon emas, ukam bo'ladi. Biroz oldin odamlaringizni birga qarshiladik. Aytadigan gapingiz bo'lsa, birga eshitamiz. 50 yil mobaynida hurmat qozonib, uni 5 daqiqada yo'qotish nima bo'lishini bilasan, ha? Mart bo'lib oldimga kelganingdan xursandman. Shunda jasur ukalarim borligidan faxrlanaman. Mahmud bilasanmi? Bu yerda seni hamma hurmat qiladi. Sen hech qachon hech qayerda dumingni qisib qochmagansan. Doim yuzma-yuz turgansan. Shuning uchun ba'zi xatolaringga ko'z yumaman va qo'limdan kelgancha yordam qilaman. Rahmat. Mayli, endi boringlar. Men juda charchaganman, dam olishim kerak. Mayli aka, oqshomingiz xayrli o'tsin. Keyingi safar o'zimga qo'ng'iroq qilsangiz, kelaveraman. Odam jo'natib yurmang, ovora bo'lib. Mayli, yaxshi etvorlaring. Mayli, yaxshi qoling. Ukam. Gap kiyim kechak emas. Pulni deb oqibat yo'qolyapti jigarim. Arzimagan pulni deb 100 yillik qadrdonlar. Agar bilsang. Bir-biridan voz kechyapti. Arzimagan gramlarni urib qasob bilan oramizni buzishmoqchi. Meni bozor markazida turganligim kimidir g'ashiga deyapti. O'sha odam kimligiga aqlim yetmayapti. Ma'man qara. O'rta qari rostakan o'xshirgani. Yo'q, yaxshilab qaragan, menga qosini qoqotdi bu qiz. Menga qoshini qoqmayapti lekin. Voy, rostdan qoshini qoqyapti. Dorini ta'sirimi deyman o'rto. Ha, zo'r ekan lekin. O'rta qari mamskamik yonarkan. Nimani do'sa? Qatta yonadi. Taxta skema ekan-ku. Elektron emas-ku. Sanchi, yaxshilab qaragin. Ko'zingni yum.
to. Zor ekan ha. Voy. Zor mu? Men senga nima dedim? Bishor. Bishor. Qo'li qani? Qarg'a qarg'a qarg'a. Qarg'a qatdan keldi. Voy yomon uchamiz o'rta. O'rta. Yomon ekan. Osmonga uchirib tashlayapti. Voy. O'rta. Bizga bugun nima bo'ldi? Yaniki yovatdi. O'zingiz yor ketib qolmasa bo'ldi. Bu o'tirishdami? Keldingmi? Nima gap? Qayerda yuribsan ey javoh? Mana keldim. Quddi qo'ng'iroq qildi. Ovozidan tinchlik emasga o'xshayapti. Kimdir u haqida ma'lumot tarqatib yurgan ekan. O'sha bola sen emasmi? Ha? Yo'q. Seni ham chaqirgan va meni ham chaqirgan. Aniq senmasmi? Yo'q dedim. O'sha bola sen bo'lmasang yaxshi. Yur. Kevatdan ola. Xavotirma, qo'rqma. Quddi. Yur. Qalay og'aylar? Ha Quddi, qalay ishlar? Yaxshimi? Nima gap og'ayni? Ey, aralashma. Uryapti-ku, urmasdan gaplashsin. Bo'ldi, gaplashadi. Bilasanmi tuyalar orqaga? Ha? Tinchlikmi? Nima? Nima bo'ldi o'zi? Nima gap? Men tushunmayapman. Tushuntiringlar, ey. Ey, nima? Aralashma dedim senga. Qo'yadi qo'yma. Qaddingni bilib ola. Esingdami qamoqda? Boshqacha gaplar gapiruvding. Odamgarchilik, qamoqdan chiqib olding deng-da, sotib yurasan demeni, to'g'rimi? Ey, menga qara, men seni sotganim yo'q, qurolingni tushir. Men tushuntirib beraman senga. Balki tuhmat qilayotgandirsan menga. Ha? Bilib qo'y, sendan boshqa hech kim sotmaydi. Sen yoki mana bu keng. Mishqi, og'zingga qarab gapir. Ha, nima qilasan? Menga qara, ey. Qurolingni tushirgan hammasini tushuntirib beraman. Qurolingni tushir. Sen meni ukam haqida gapiryapsan. Menga qanday ishonsang, ukamga ham shunday ishongin. Tushundingmi? Oldin aniqlab ol. Bo'ynimizga qo'y. Keyin dalil isbot bilan gapirgin. Keyin nima qilsang qil. Xo'p. Urasan, qurol o'qtalasan. Ha? Qilgan yaxshiligingni minnat qilasan. Qilgan yaxshiligingni albatta qaytaraman. Tushunding? Ey, menga qara. Men erkakman, tushundingmi? Sen menga ishongin. Yaxki, ukamga ham ishongin. Ukam unaqa bolalardan emas, mard bola. Sen oldin isbotlab bergin. Hammasini keltirib bergin. Keyin gapirgin. Ana undan keyin nima qilsang qilasan. Tushundingmi? Oqibatni buzmagin. Bilasan seni qanchalik hurmat qilishimni. Lekin bekor qilding. Xafa qilib qo'yding. Sendan kutmagandim Quddi. Agar sen yoki uke gapirib yurgan bo'lsang,
İkkaleyin hem peşeneyin de otama. Çundulari mi? Agar o'sha sotqin biz bo'ladigan bo'lsak, mayli ot. Bu yoq vijdoningga havola. Gaplashamiz. Bugun senlarga ruxsat. Bular bo'lmasa kim bo'lishi mumkin? Hayronman. Qizga biror nima bo'lmaganmikin-a? Hey,